Ko'p variantli testda birinchi savolning 4 ta, ikkinchi savolning esa 3 ta varianti mavjud. Har bir savolning faqatgina bitta variant to'g'ri. Ikkala masalaga ham to'g'ri javobni tasodifiy taxmin qilish ehtimolligi nechaga teng bo'lishi mumkin? Keling, birinchi bo'lib belgilash kiritib olamiz. A hodisa birinchi savolning to'g'ri bo'lishi hodisasi bo'lsin, B hodisa esa ikkinchi savolning to'g'ri bo'lishi hodisasi bo'lsin. A va B hodisalar o'zaro bog'liq bo'lmagan hodisalar bo'ladi, chunki A ning ehtimolligi B hodisa sodir bo'lishi yoki sodir bo'lmasligidan qat'i nazar o'zgarmaydi. Demak, A va B hodisalar o'zaro bog'liq bo'lmagan hodisalar bo'ladi. Bundan xulosa qilamizki, A va B ning ehtimolligi bu teng bo'ladi A ning ehtimolligi ko'paytirilgan B ning ehtimolligiga. Keling, endi A va B ning ehtimolligi nechaga teng bo'lishini topamiz. Birinchi savolda 4 ta variant bor. Buni maxraj yozamiz. 4 ta variantdan bittasi to'g'ri. Buni surat yozamiz. Demak, A ning ehtimolligi 1 bo'lingan 4 ga teng bo'ladi. Endi B ning ehtimolligi nechaga teng bo'lishini topamiz. Ikkinchi savolda 3 ta variant bor va buning bittasi to'g'ri. Buni surat yozamiz. Demak, B ning sodir bo'lish ehtimolligi bu 1 bo'lingan 3 ga teng bo'ladi. Demak, A va B ning ehtimolligi bu 1 bo'lingan 4 ko'paytirilgan 1 bo'lingan 3 ga teng bo'ladi. Buni aniqlaganimizda bu 1 bo'lingan 12 ga teng. Demak, A va B ning birgalikda sodir bo'lish ehtimolligi 1 bo'lingan 12 ga teng bo'ladi. Endi keling, masala shartini tasvirlab olib, uni boshqa usul orqali ehtimolligi nechaga teng bo'lishini topamiz. Birinchi savolda 4 ta variant bor. Buning 3 tasi noto'g'ri, bittasi to'g'ri. Birinchi savol. Bunda 3 ta noto'g'ri bor. Birinchi noto'g'ri, ikkinchi noto'g'ri va mana 3-uchinchi noto'g'ri, bittasi to'g'ri. Ikkinchi savolda esa 2 ta noto'g'ri, 1 ta to'g'ri variant bor. Ikkinchi savolda birinchi noto'g'ri va mana ikkinchi noto'g'ri va bitta to'g'ri variant. Endi keling, biz buni jadval ko'rinishida aniqlab olamiz. Xo'sh. Qatorlarni chizamiz va endi ustunlarni chizib olamiz. Mana bu ketak, birinchi savolning birinchi noto'g'ri, ikkinchi savolning esa birinchi noto'g'ri variantini ifodalaydi. Mana bu ketak esa birinchi savolning 3-uchinchi noto'g'ri, ikkinchi savolning esa ikkinchi noto'g'ri variantini ifodalaydi. Bu ketak esa birinchi savolning to'g'ri variantini, ikkinchi savolning esa birinchi noto'g'ri variantini ifodalaydi. Mana bu ketak esa ikkinchi savolning to'g'ri variantini, birinchi savolning esa ikkinchi noto'g'ri variantini ifodalaydi. Demak, bizga mana bu ketak kerak. Mana bu katak kerak bo'ladi. Chunki bu katak birinchi savolning to'g'ri va ikkinchi savolning to'g'ri variantini ifodalaydi. Demak, masala shartini qanoatlantiruvchi kataklar soni faqatgina bitta. Buni surat yozamiz. Xo'sh, endi biz barcha holatlarning soni nechaga teng bo'lishi aniqlashimiz kerak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Demak, barcha holatlarning soni bu 12 ga teng. Buni maxraj yozamiz. Demak, taxminan 2 ta variantni belgilaganimizda, ikkalasi ham to'g'ri bo'lishi ehtimolligi bu 1 bo'lingan 12 ga teng bo'ladi.